Mana kanat. Mana shu yoqdan ketdi mana. Mana ko'rinib turibdi narigi uchi ham. Mana ketdi, ana. Tepaga mana chang ham ko'rinyapti-ku, o'sha yoqda moshin KAMAZ yurib boryapti. Moshin bilan ham chiqib borsa bo'lar ekan. Endi jip bilan chiqib boriladi yoqda. Hozircha. Mana shu oxirgi nuqtasi yana ko'rinib turibdi. O'sha yoqqa boradi. Keyin xohlasa piyoda tushib keladi, xohlasa moshin bilan, xohlasa yana kanat bilan qaytadi. Mana chang bilan, mana chang. Mana katta moshin chiqib boryapti o'sha yoqqa changi. Changitib chiqib boryapti. Surxondaryodagi roton suvchilar hozirgi kunda tirilib ketyapti, ursa sinmaydi, aka ustiga chiqing. Aka sakrang. Oynani tashlang. Sinmaydigan baquvvat oyna, optimal olaman deganlar uchun ajoyib narxlarda qilib berishadi. Astagin uylarga bog'lansangiz, yetkazib berish xizmatlari ichida birinchi qo'l optim narxda.